19 nəfər mühacir Tverdəgi spesprioyomnikdən qaçqan, politsiya 2 nəfərini tutqan, 17-təsi qıdırıda. 10-ci iyul günü tündə Mərkəzi Asiyalik 19 nəfər mehnət mühaciri Tver vilayətidəgi çetir fuqaralarını vaxtınçəlik saxlab turuş mərkəzidən qaçışkən. Tergo tekşirularıgi kora mühacirlar qaçışını aldından rejələşdirişkən, xocəlik işləri üçün əcrətilgən xana eşigini içkərdən metal şikaf bilən bekitişkən, derizədəgi temir pəncərəni büzüşkən və kirxanədəgi çayşəblərini bir-birəgi bağlab, aynıdan çüşüb qaçışkən. Migrantlar Rossiyada qanuni bo'lish qoidalarini buzganliklari uchun markazda vatanga yuborilish uchun ushlab turilgan. Moskovskiy tumanlararo tergov bo'limi spetsprioyomnik rahbariyatidagi bir necha shaxslarga nisbatan beparvolik fakti bo'yicha jinoiy ish qo'zg'agan. Tver politsiyasi spetsprioyomnikdan qochgan migrantlarni izlamoqda. Ularning fotosuratlari mahalliy nashrlarda va ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqatilmoqda. Shahar bo'ylab tezkor qidiruv tadbirlari olib borilyapti. Krupskaya nomli shaharchadan qochoq migrantlarning 2 nafari topilgan, qolgan 17-tasi hali qidirilmoqda. Bu Rossiyadagi migratsiya bilan bog'liq muammolar orasida juda kam uchraydigan holat. Qochoq migrantlarning taqdiri nima bo'ladi? Endi agar ularni tushunish bo'yicha hujjatlari o'zida emas, albatta pasportlari qo'lda yo'q. Ular endi uyga ketmoqchi bo'lsa, albatta yo'l ochilgandan keyin shu O'zbekistonda elchixonasini konsullik bo'limiga uyga qaytishga guvohnomasi olish uchun murojaat qilishlari mumkin. Albatta agar bu shu spetsprioyomnikda ma'muriyat tomonidan elchixonaga ma'lumot berilgan bo'lsa, ular orqali shu paytda shu ushlab ketishlari ham mumkin aslida. Biz o'rganishdik bu masalani. Qonunchilik tomonidan bularga hech qanaqangi oqibatga olib kelmas ekan. Sababiki o'zi spetsprioyomniklarda nima deydi, statusi deydi, yuridik huquqiy maqomi tushunarsiz. Qonunchilikda aniq yozilmagan. Aslida bular faqatgina ma'muriy javobgarlikka tortilgan, ya'ni ma'muriy huquqbuzarlik qilganligi uchun ma'muriy javobgarlikka tortilib, uyga O'zbekiston Rossiyadan ma'muriy chiqarib yuborishga hukm qilingan chet el fuqarolari va ularni shu narsani tashkillashtirish maqsadida vaqtincha ushlab turish joylarida ushlab turishgan fuqarolar. Endi biz bilamizki, bu hujjatlar bilan bog'liq muammolar, kimdir qo'shimcha sudi bo'lishi mumkin, ularda o'sha jarimalar bo'lishi mumkin. Shular bilan bog'liq bo'lib, ba'zi fuqarolarimiz o'sha 7 oy, 8 oy, 1 yil ham o'tirganlarni ko'rganmiz. Eng ko'p 2 yilgacha ushlab turishadi bunaqa joylarda. Shu sabab ushlab turibdi. Lekin aslida shunaqangi vaqt ushlab turish joyi degan taqdirimizda ham, lekin ularni turgan sharoitlari, joylari oddiy shunaqangi qamoqxonadan farqi yo'q. Ya'ni qamoqxonada qanaqangi tartib bo'lsa, qanaqangi cheklovlar bo'lsa, u yerda ham deyarli barcha cheklovlar xuddi shunaqa. Yashash sharoiti ham xuddi shunaqa, biz bir necha bor ko'rganmiz. Bunaqangi joylarda huquqiy maqomi aniq bo'lmaganligi uchun bularga hech qanaqangi huquqiy javobgarlik tortib bo'lmas ekan. Ya'ni kim jinoyat kodeksida ularni bu yoqqa joylardan qochib ketganlik hech qanaqa javobgarlik yo'q. Faqatgina ma'muriy tomondan agar biron bir narsani o'ylab ko'rish mumkin, lekin bu narsa ham yo'q ekan hozirgi kunda. Faqatgina agar shu ular qochish paytida biron bir shu tashkilotni biron bir mulkiga moddiy zarar yetkazgan bo'lsa, uni fuqarolik sudiga murojaat qilib, shuni undirishlari mumkin ekan xolos. Bu narsani biz bugun o'sha hozir kunda ishlayap turgan bir viloyatni shunaqangi spetsprioyomnikni rahbaridan bildik, sababiki yuristlarni o'zida ham bu savolga aniq javob yo'q edi. Chunki bunaqa narsa tarixda, ya'ni kim bizni ko'pchilikda amaliyotda bo'lmagan. Deyarli Rossiyada bo'lgan bir marta, agar men adashmasam, men eshitganmiz bir qastur regionda shunaqa qochganligi haqida, lekin nimaga kelganini bilmaymiz. Mana bu hozirgi kunda birinchi marta bizni amaliyotimizda bo'lib turgan, o'sha bilib turgan holatimiz. Karantin cheklovlari ortidan Rossiyaning turli hududlaridagi chet el fuqarolarini saqlash markazlarida ushlab turilgan muhojirlar ham turli noroziliklar bildirishdi. Masalan, Nijniy Novgoroddagi muhojirlar ommaviy ravishda ochlik e'lon qilishdi. Spetsprioyomnikdagi sharoitlarni videotasvirga olib, mahalliy telekanallarga yuborishdi. Videolavha matbuotda chiqqach, viloyat prokuraturasi muhojirlar markazidagi vaziyatni o'rgana boshladi. Omskdagi spetsprioyomnikda tutib turilgan o'zbekistonlik va tojikistonlik migrantlar esa Rossiya prezidenti Vladimir Putinga maktub yozishdi. Uni videoda o'qib, murojaat qilishdi. Maktubda muhojirlar chegaralar yopiqligi bois uzoq muddat Omsk qonunbuzar migrantlarni saqlash markazida qolib ketishganini aytishgan. Ularga markazdan chiqish imkoni berilishini so'rashgan va qonunan ishlashni va'da qilishgan. Ozgina bo'lsa ham bizga qandaydir e'tibor qarating, deya Rossiya prezidentidan video murojaatda iltimos qilishgan tutqun muhojirlar. Shundan so'ng video tasvirda ko'ringan 10 ga yaqin migrantlar necha oydan buyon markazda tutib turilganini aytishgan. Birlari 3-4 oylab, ba'zilari esa 6-7 oydan buyon shu yerda vatanga qaytishni kutishayotganini bildirishgan.
Muhojirlar spesprioyomliklarda chindan ham karantin tufayli uzoq qolishmoqdami? Pandemiya muammolari ortidan ular e'tibordan chetda qolib ketdimi? Aslida ularga chetda qoldi desa to'g'ri bo'lmaydi, sababiki o'sha martda oxiridan boshlab men bilishimcha mayda oxirigacha mingga yaqin O'zbekiston fuqarolari, shunaqangi spesprioyom fuqarolar O'zbekistonga yuborilgan charter reyslar bilan. Ko'proq bu o'sha Rossiyani fuqarolarni olib ketgani ketgan Rossiyani o'sha aviakompaniyalar reyslarga olib ketildi. Bu bo'yicha biz migratsiya agentligi bilan suhbatlashganmiz. Endi qolganlar kimlar qolgan asosiy? Bizga, menga shaxsan tushuntirishlari bo'yicha olib ketilmaganlarning asosiy sababi hujjatlarda muammosi borlar. Undan tashqari o'sha ko'pchiligida jinoiy ish bo'yicha sudlangan. Ya'ni kim pasportida, hujjatlarda qalbaki pechatlar, shtamplar borligi uchun shu jinoiy ish ochilib, sudlar ko'rilib turgan bo'lgan yoki ko'rilib bo'lgandan keyin ularga nisbatan jarima qo'llangan, masalan 30,000, 40,000, 50,000 rubl jarima to'lash majburiyati yuklatilgan va ushbu jinoiy ish bo'yicha jarimani o'zlari shaxsan to'lamaganguncha ularni qo'yib yuborish iloji yo'q. Ya'ni kim yo'q bir qarindoshlar yo'q o'zlari shu jarimani to'lashlari kerak. Ana o'shundan keyin O'zbekiston migratsiya agentligi davlat hisobidan yoki o'sha vaqtincha turadigan spesprioyomlik ma'muriyati O'zbekistonga yuborishi mumkin bo'ladi. Ya'ni ularda o'zida imkoniyat yo'q, qarindosh urug'i yo'q, shunaqangi jarimani to'lashni shuni oqibatidan ham uzoq vaqt o'tirib qolganlar bor. Ya'ni kim bular asosan faqatgina karantin sababli emas, shu hujjatlari bilan bog'liq, jinoiy ish bilan bog'liq, jarimalarni to'lash bilan bog'liq shunaqangi qog'ozbozlik muammo ishlari bilan bog'liq bo'lib qolib ketib turganlar bor. Endi albatta karantinni ham o'ziga yarasha ta'sir bo'lgan, sababiki o'sha doimiy reyslarda yuboriladi ular. Hatto biz ko'rdik, masalan o'zimizni Damodedov aeroportida bir adashmasam 200 ga yaqin shu qanaqangi fuqarolarni olib kelib, hattoki iltimos qilib turganlarni shu manaqa ma'muriyatlarni. Chunki yuborishgani samolyot yo'q, doimiy reyslar. Shuning orqasidan ularni doimiy yig'ib turishga ham imkon yo'q, to'lib ketgan shunaqangi joylar. Shuning uchun ham o'shanaqa muassasalarning rahbariyati iltimos qilib, aeroportdagi aviakompaniyalar vakillariga iltimos qilib, shunaqangi reyslar tashkil qilish ilgarilarini eshitgandik. Ya'ni ham karantin ham ta'sir bo'lgan, ko'proq shu sud bilan bog'liq ishlar ta'sir bo'lgan va shuning oqibatida migratsiya agentligiga yordam berish imkoniyati yo'q, ma'muriyatini ham o'sha muassasani imkon bo'lib cho'zilib qolganlari bor. Endi bu narsani yo bir davlat tomonidan shunaqangi jarimani to'lash bir mexanizm ulab topish kerak va tezroq hujjatlarni qilib yuborish kerak. Chunki usiz albattaki 7 oy, 8 oy ba'zilar 1 yil o'tirgan paytda albattaki psixologik holati shunaqangi holatga kelishi mumkinki, qochib ketishga ham odamlar majbur bo'lishlari mumkin bo'ladi.